Futbolda ba'zida birgina gap butun boshli karyerangizni tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin desam ishonasizmi? Ha, bu Karim Benzemaning hikoyasi. Siz hoziroq like bosib obuna bo'lib qo'ying, men bu haqida aytib beraman. Hammasi Mateo Valbuena bilan bog'liq voqeadan so'ng boshlanadi. Bir guruh shantajchilar Valbuenaning shaxsiy videosi bilan uni siqishadi, pul talab qilishadi. Benzema esa unga shunday maslahat beradi: pulini berib qutulganing yaxshi. Bu oddiy gapdek tuyulishi mumkin, lekin aynan shu gap uni katta muammoga tortadi. Prokurorlarning so'zlariga ko'ra, lagerda Benzema Valbuenaga vositachi sifatida til biriktirgan, shantajchilarga pul to'lash uchun bosim o'tkazgan. U shuningdek 2015-yil terma jamoadan ketganidan so'ng 2016-yilgi Yevroni o'tkazib yubordi. 2018-yilgi jahon chempionatini esa faqatgina televizor orqali ko'rdi. Eng og'irlisi shundaki, Fransiya o'sha musobaqada chempion bo'ldi. Karim Hojining terma jamoadagi debyuti 2007-yilda boshlangan va u Fransiya bilan 97 ta o'yinda 37 ta gol kiritgan. Kutilmagan qaror, u yana 2021-yilda terma jamoaga qaytadi va UEFA Millatlar Ligasining g'olibiga aylanadi.